Bugun sal yurmay qolsa yigitlar, o'rta yosh yigitlar sal siqilib qolyapti. Yosh yigitlar qand kasali bo'lib qolyapti. Qon bosimiga o'tib qolyapti. Bir kun unday, bir kun bunday. O'shanga rozi bo'lish kerak edi, to'g'rimi? Biz 7 ta narsaga iymon keltiramiz. O'shani bittasi nima edi? Val qadara khayrihi va sharrihi minallohi taala. Yaxshiligi ham, yomonligi ham Allohdanmi? Shunga iymon keltiramizmi? Ishimiz yurishsa ham Allohdan, Alloh berdi deyishimiz kerak. O'zimizni iqtidorimizga bog'lamaylik. Biz kimmizki o'zimizni iqtidorimizga bog'laymiz. Alloh berdi. Yigitlar, men harakat qildim. Mehnat qildim. Alloh berdi deng. Alloh taolo nima deydi Qur'oni Karimda? A antum tazrauna? Ekinni siz o'stirib qo'ydingizmi deydi Alloh taolo. Am nahnu zari'un? Yoki biz o'stirdikmi deyapti Alloh taolo. Dehqonlarga qaratib. Ham mehnat qildik, yerni chuqur haydadik, vaqtida suvni berdik, yaxshi bo'ldi. Yo'q. Mehnat qildik, Alloh berdi deyish kerak. Alloh taolo minnat qilyapti. Siz o'stirib qo'ydingizmi yoki biz o'stirdikmi deyapti Alloh taolo.